Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahridan Jamshidda sanatoriyasiga davolangani keldim. Bu yerga shifokorlari Maftunaxon juda ham shirin so'z. Juda ham yaxshi kuta olishdi. Hamshiralari ham shirin so'z, hammalari. Muolajalari juda ham yaxshi. Og'irlarni quli shirin, uch mahal ovqat. Mana bugun 6-chi kun davolanaman, Xudoga shukr. Madanli suvlarga, boshqa anesteziya litsinalar bilan sizlarga ham tavsiya qilaman. Kelinglar, mana hamshiralar, vrachlarimiz juda oliy toifali, juda yaxshi. Mehron, shirin so'z. Shirin so'zligidan kasallarim unutilib ham ketdi. Kasalman esimdan chiqib qoldi. Nasib bo'lsa yana bugundan 5 kun yotsam, 10 kunlik litsina olib sog'ayib uyga qaytaman. Sizlarga ham tavsiya qilaman, kelinglar, davolanizlar Jamshid ota sanatoriyasiga. Assalomu alaykum. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Mana men Surxondaryo oblasti Sherobod rayonidan kelganman. Oyoq bugun nimalarga shifobaxsh suv bor ekan. Mana shu yerda Razanli suv Nurobod tumanida. Bu yerda Jamshid ota sanatoriyasi. Juda ham sharoitlari yaxshi. Yer ostidan issiq suv chiqadi ekan. Razanli suv bugun og'riqlarga juda ham foydali ekanda. Parafinlari bor, elektrolitchinlar hammasi, massajlar. Sizlarni ham kelishlarini tavsiya qilaman. Jamshiddagi Xorazmdan kelib davolanyapmiz. Hamma soyalari yaxshi. Zo'r. Hech kim oldi kelgansiz? Keyinam yo'q, 2-chi kuni mana. Yaxshimi hammasi? Hammasi yaxshi, zo'r. Nurbuloq shaharchasidamiz. Bizning maskan Jamshid ota maskani bo'lib, unda har xil viloyatlardan kelib dam oluvchilar davolanib shifo topib ketishadi. Radonli suv bilan davolash maskani. Asosan radikulit, grija, bo'g'in og'riq, paliatrit kasallari kelib, oyoq og'riq davolanishib ketishadi. Xonalarimiz 200 dan 140 minggacha bo'lib, ularning ichida hamma sharoitlari bor. 3 mahal ovqat, 14 xil lechiniya shuning ichida. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Samarqand Nurbuloq shaharchasida Jamshid ota oromgohiga davolanishga keldik. Oromgoh sharoitlari yaxshi. Tizza bug'un yemirilishi
bu shikoyati bilan keluvdik. Mana aka tizzada shisham yo'q. Yaxshi, xudoga shukr. Bu yerda xodimlari yaxshi. Pitanalari ham yaxshi ekan. Sizlarni shu oromgohga taklif qilaman. Santariyamizda har xil joydan bemorlarimiz yotibdi. Xorazmdan, Tojikiston, Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatlaridan har xil bemorlarimiz davolanishib yotibdi. Kelib davolanib ketishlaringiz mumkin. Men Qashqadaryo viloyati yangi Ko'ldalar rayonidan kelganman. Familiyam Qo'yliyev O'rar. Mana shu yerga ko'p yillardan beri kelaman. Nihoyatda Jamshid ota sanatoriyasi juda ham bir tartibli, intizomli. Chunki mana shu butun vrachlardan tortib boshqalarga hammasi xizmatda bo'ladi. Men mana shu yerga kelib ko'p shifo topdim. Shuning uchun mana shu guruhga, komandaga, Ruxsonjon boshliq komandaga rahmatlar aytaman. Doimo sog'-salomat bo'lsin, bolalarining, ularning qizlarining ko'zlarini ko'rsin, ishi olg'a bossin. Doim yerni xizmatda bo'lsin. Assalomu alaykum vaqtina. Hammaga salom. Ishlaringizga omad. Bizlar yaxshi dam olib keldik. Kayfiyatlarimiz zo'r. Bundan keyin ham borib yaxshi davolanib kelek. Sizlarga uzoq umr, sog'lik tilayman. Ishlaringizga omad tilayman. Hamisha sog' salomat turislar bilan qo'shilib qarab yuring.